assalomu alaykum Mazza mazza kanaliga -ge xush kelibsiz bugun sizlarga sutdan tayyorlangan pirog hamda keks tayyorlab ko'rsatmoqchiman tayyorlanishi juda ham oson 3 dona tuxumimizni idishga solib olamiz po'sztlog'idan ajratib keyin mikser qilamiz sal oqargandan keyin bir yuz ellik gramm shakarni oz ozdan solib mikser qilishda davom etamiz e, tuxumimiz ikki uch barovar bo'lib ko'payib chiqadi oppoq bo'lib mana endi 250 ml iliq sutimizni solib yana mikser qilib olamiz bir yuz ellik margarinni eritib solib olamiz margarinni o'rniga semechka yog'ini ishlatdim bu ham bo'ladi Bundan ham bitta mikser qilib olamiz keyin bir choy qoshiq to'la разрыхлитeль solamiz oz ozdan unimizni solib mikser qilishda davom etamiz разрыхлитель solganim videoga tushmay qolibdi uzr so'rayman 600-700 yetti un ishlatamiz atala holiga keladi mana atala holiga keldi bunga nachinka sifatida to'g'ralgan yong'oq bilan mayizni qo'shdim xohishga ko'ra qo'shasiz keyin bu silikon qolipdan foydalandim xohlagan qolipingizni ishlatishingiz mumkin ichini yog'lab chiqamiz bir sira keyin atalalarimizni ichiga solib chiqamiz ya'ni atalamizni ichiga e, solamiz yarimdan sal ko'proq bo'lsa e, yaxshi bo'ladi chunki ishib chiqqanda unaqangi baland ham bo'lib ketmaydi o'rta e, balandlikda bo'ladi bo'ladimana solib chiqdik qolganini bu formani yog'lab bunga qo'yib oldim buyog'ida salginasi to'kilib ham ketdi mana endi stolga urib olamiz bir yuz yetmish gradus issiqlikda pishirib olamiz mana tayyor men bezak uchun ustiga сахарный pudra sepdim xohishingiz xohlasangiz sepmasangiz ham bo'ladi bu yoqda kekslarimiz ki, mana tayyor o'ylaymanki video sizlar uchun foydali bo'ldi keyingi videolargacha salomat bo'ling